Toashudagi tunnel vaqti vaqti bilan yopiladi. Bu haqda Favqulodda holatlar vazirligining matbuot kotibi Abdusharif Bekilov azattiqqa bildirdi. Uning ta'kidlashicha, hozirda O'sh-Bishkek yo'lida joylashgan tunnellarni almashtirish ishlari olib borilmoqda. Shu bois Toashudagi tunnel 10 fevralgacha vaqti vaqti bilan yopiladi. Ta'mirlash ishlari bitguncha yo'l harakati kuniga 1-2 soat to'xtatilishi mumkin. Ta'mir ishlarini Transport ministrligi olib bormoqda. Tunnellar ob-havoning murakkabligi bois ta'mir talab bo'lmoqda. Respublika immunoprofilaktika markazining direktori Joldosh Qalilovning ma'lumotiga ko'ra, qizamiq kasalligida gumonlanganlarning soni 3876 taga yetdi. Uning ta'kidlashicha, mazkur virusga duch kelganlarning soni kun sayin o'sib bormoqda. Hukumat bu kasallikni oldini olish uchun 34,5 million so'm ajratgan. Bu mablag'ga Kopengagendan maxsus dorilar olib kelinadi. Sog'liqni saqlash ministerligi 1 yoshdan 20 yoshgacha bo'lgan 2 million 300 mingdan oshiq fuqaro 15 fevraldan boshlab majburiy tarzda emlashdan o'tishini ta'kidlamoqda. Ülkede dini nuqtayi nazardan kelib chiqib, bolalarni emlashdan bosh tortganlarning soni 6 mingdan oshiq. Hukumat yer solig'ini 1000 so'mga ko'tarishni taklif qilmoqda. Bu kabi xabarni birinchi vitse-premyer-ministr Tayirbek Sarpashev soliq xizmatining yig'inida aytdi. Qirg'izistonda 1 million 170 ming gektar yer bor. Soliqni 1000 so'mga ko'tarsak, qo'shimcha 1,5 milliard mablag' to'planadi, dedi Sarpashev. Uning ta'kidlashicha, hukumat mahalliy rahbariyatga to'lovni ko'tarishni bir necha marotaba taklif qilgan. Sababi yer solig'i respublika byudjetiga ketmay, mablag'ni yer-yerlarda infrastrukturani yaxshilashga sarflasa bo'ladi. Jalobod maqmal boshlagan 11 yirik ishona to'xtab turibdi. Bu haqda hukumatning oblastdagi vakilining o'rinbosari Mamasala Ahmatov bildirdi. Uning ta'kidlashicha, oblast hududida 11 yirik yengil sanoat ishxonasi ishlamay qolgan. Ularning qatorida Qirg'iz oltin ishxonasiga qaragan Maqmal oltin, Tereksoy kabi oltin ishlab chiqargan kombinatlar ham bor. Oblast hududida 61 yirik yengil sanoat ishxonasi bor. Ular o'tgan yili 13 milliard so'mdan oshiq yengil sanoat mahsulotlarini ishlab chiqargan. Qirg'izistonda bir qator fuqarolik faollar nosvoyning zararini aholiga batafsil tushuntirish talabi bilan hukumatga murojaatnoma tayyorlamoqda. Interbilim tashkiloti boshida turgan nodavlat tashkilot vakillari tashabbusni targ'ib qilish maqsadida jamiyat orasida imzo to'plana boshlaganini Ozodlikka ovozi tashkiloti xabar qildi. Ma'lumotga ko'ra, faollar Butunjahon sog'liqni saqlash tashkilotiga ham murojaat qilib, nosvoyga laboratoriya tashxisini olib borish masalasini ko'tarishgan. Nos chekish Markaziy Osiyo, uning ichida Qirg'izistonda ham keng tarqalgan. U turli yuqumli kasalliklarning tarqalishiga sabab bo'layotganini shifokorlar aytib keladi. Nos sotishni taqiqlash masalasi o'tgan yil Bishkek shahar kengashining deputatlari tomonidan ko'tarilgan, biroq amalga oshmagan. O'sh shahrida oddiygina buyumlarni qimmatbaho sovg'alarga aylantirgan ayol bor. U Sanobar Arzibayeva, ma'ruf tarmoqda 38 yil mehnat qilgan o'qituvchi maktabda ingliz tilidan saboq berib, bo'sh vaqtini turli buyumlarni yasash bilan o'tkazadi. Buyumlarni yasashda mablag' sarflamaslikka harakat qilib, keraksiz narsalardan yoqimli ko'rinishlarni aks ettiradi. Chiroyli gullar, turli buyumlar, yaylov xotirasi, tabiatning aks ettirilishi, bularning barchasi Sanobar Arzibayeva tomonidan yaratilgan. Yasalgan buyumlarning har birining o'zgacha nomi va ma'nolari bor. Masalan, oltin tomgan kosa uyga fayz baraka omad olib kelsin degan niyat bilan yasalgan. Shu bilan birga Qirg'iz Respublikasining bayrog'i ikki xil rangdagi bisarlardan tayyorlangan. Sakra gulini tayyorlashga esa 17 kun vaqt sarflangan. O'zim qo'lim bilan yasagan barcha buyumlar men uchun qimmatda. Sebebi ko'zimning nuri ketadi, vaqtim ketadi. Buni men jangi bir juma bo'ldi yasaganimcha. Мына эми жаз келе жатат. Жазда окуучуларга ушуну айтып үйрөткүм келди да. Эми келин куштар келет, өр калмалар гүлдөйт. Биз келин куштарга кантип жардам беребиз деп. Ушундай уя жасасаңар, ушинтип алма өрттөр келип койсоңор, бизге канча жардам болот деген ниетте ушуну жасадым. Sanobar Arzibayeva o'z hunarini boshqalarga ham o'rgatishni xohlab, men barchasini o'rganishni istayman degan to'garak tashkil qilgan. Hozirgi vaqtda bu to'garakda 17 o'quvchi turli xil buyumlarni tayyorlashni o'rganmoqda. Ularning orasida Aybala ham bor. U yaqinlarga o'z qo'llari bilan sovg'alarni tayyorlab berish uchun bu to'garakda ishtirok etayotganligini aytadi. Hozir ushul jasotgan narsangiz 8 martga Atenaga
жасатабыз. Ого чейин мондайларды 23-чи февралга атабызга жасайбыз деди. Анан ошол мен өзүм каалоо менен келип калдым. Ар бир жасаган буюмдун маанилери бар. Бун мисалы бун мааниси үйгө бакыт алып келет, эме кылып ынтымак, байлык алып келет да. Ошол бардыгын эмелери бар. Аттары, өздөрүнүн мааниси, чоң маанилери бар. 60 yaşdagi qahramonimiz mazkur hunarni yoshligidan o'rgangan. Yoshligidayoq ukalariga, singillariga kiyimlarni to'qib bergan ekan. Hozirgi vaqtda turli buyumlarni internetdan ko'rib, ularni kam xarj qilib tayyorlashga harakat qiladi. Ko'rib, bir jaqtarga barganda ko'rib, ustavkalarga barganda ko'rib, shunday guldirdi, qog'ozdan, o'yma chimillerden ko'rib, ushlar jasasam bo'lot eli deb eңседим дагы жаратылышта гүлдөрдү байчечеки алма өрттүн гүлдөп турган гүлдөрүнө элестетип туруп ошо гүлдөрдү жасагандай үйрөттүм. Qahramonimiz ma'ruf tarmog'ida ham mehnat qilib 38 yildan buyon maktabda ingliz tilidan saboq berib keladi. Nafaqa yoshiga yetganiga 5 yildan oshgan bo'lsa ham dam olishni xohlamagan o'qituvchi bugungi kunda yangi uslub bilan dars o'tadi. Baldar bor yerda vaqt bor. Baldarsiz yashoq elestata olmayman da menchi o'zimni. Boshqa kasbni nesi bo'lganda bilmayman, men qanday emitdim. Балдар менин канатым, балдар менин сыймыгым. Бул кол өнөрчүлүк менин хоббим, ал эми мугалимдик бул мен өзүм сүйгөн, тандап алган кесибим. Эки тармакта ham фаал харакат кылып келеоткан Сана Баражзыбаева арзан ва керексиз буюмдардан пайдаланып, уну кымбатбахо соголарга айлантырады. Өз мехнатларында түрлүү бийсерлерди, бояокларды, ловия, елим идишлерди, ташларды ва гүрүч пластинлерди пайдаланады.